Sen sigaret chekmayapsanmi yana? Yo'q aka, chekkan yo'q. Qarada agar bilib qolsam. Yo'q, bilasiz aka mani. Uyilsho. Nima qilib что unasini? Yangi olganman. Ittilayapti bu arasi unasini. Buni qara. Men bilmayman kim aytgan bu. Qanday o'zi o'zi ittiladi bu? Unasini shunday ittilish mumkinmi? Aka, sizniki ekan mana bu. Ularga nima qilgan? Mislsiz jasoratni ko'ring. Hech yangi yilga ham bir normal narsa ko'rmayotganda biza. Bir kasb pasib ko'rsak bo'lmayapti. Faqat akam yoshbacham multfilm ko'radi. Sovetda ko'rsa. Ha, nima bo'lyapti? Ikki pichir-pichir qilyapsanlar. Yo'q, ey. Ya mana yangi yil keldiki bir normal narsalar beryapti mana bu. Zo'rtay, po'rtay, baybek, maybeklar ko'raylik deyapmiz-da. Shunga qandaydir. Qaysi biring oyog'ingga yurmagan? Mana u kishinikilar mana idragan naskilari. Chirib ketgan. Nima man nasib chirak. 2024dan beri kiyadi mana naskini. Qanday 2024? Yangi unasini sinfda yangi naski beray unasi. Mana yangi naski. Kiy mana shuni. Xizmatgina. Qanday bo'lib bitta nasib olib yetdingda, shuni gapirasiz, bir yil gapirasiz. Bu yo'qot mana bu chirik. Tasdig'ingga turmaydi ular. Tir ekanlar ham yo'q. Yana ikkita uchta qiz bilan gaplashyapti shular. E, tirishingga. Ili baxtida bitta приём bor manga. Qo'yib priyomlar zabr bo'lib ketdi o'shanda yo'l. Baxtga. Baxtga. Ha, nima приём? Tushunib turaman. Nima qilasiz buni? Suv solamiz ichiga. Ha. Akamga hadya qilamiz. Yangi yil bayrami bilan tabriklaymiz. Aka, ko'timiz yettadi, men aralashmay ushlayman. Shular ukam ulaysan gaplar. Bizlar shuncha qiynayapti akam, hatto hazillashamiz. Emas, men shalloq yeyman-da. Yo'q, sal jallo pallo. Aka, Hov. ishonga 2026-yil bilan tabriklayman. Hop. Men sizga Elshod bilan birgalikka ikkalamiz pul yig'ilishib, yangi sotib oldik sizga. Sanlar shuni ham qilsa bo'ladimi? Ha, Abdushular meni bilasizki. Ye, buni og'zi ochiq buni, ye. Ha, shunaqancha stilda chiqayotgan ekanda, endi nima qilaylik? Ha. Olib keldik sizlar. Ichivering, hozir kelaman. Qaralaringda bir nima bo'lib qolsam agar.